Anam o'ltirgan sizlarmi? Yani sovuqchaga. Jana, darajaga 3 ta ayollar ekan. Shuni sarmoyini kerak qilib. Ben şu yoqsizroqda. Bo'ldi, unda yayrab bo'ldi, cho'ka bo'lmadi. Ha? Bo'ldi. 3 ta kishi. Ustiga go'shidan pishdi bo'ldi. Qolganini yovib qo'yib turaverasan-da. Taxta bilan nimani qaytamiz? Shu yerga kelib salasan go'shtlarni. Yo'q, borib to'g'raysan. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Yovib qo'yda, anani yo'q. Tezroq saviydi, ozroq suzadi. Shu mayli bo'ldimi? Bu o'rtasiga uyib qo'ydi. Qani nargilarga suzgan. Ana tovoqni olib bor. Toshini Mana o'shani ham ol. ehtiyot ol, ona shu ehtiyot ol, ko'zingga qara, toyib ketma yomg'irda. Jizzaxdan keldik. Arnasoydan. Ha. Arnasoydan. Bizda prezidentning zomini bor, zomin. Yuringizlar oshga. Arnasoy haligi birinchi yig'ilish o'tkazganda. Ha, Arnasoy 16-noyabr. Arnasoyda gapirganda. Arnasoyda yig'ilish bo'lganda, 16-noyabr. Koreya qilmasdan Arnasoyga borish dam olish deganda